Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Videolarimiz davom etadi. Ko'rib turganlaringiz Checheniston Respublikasi, Urus Martan, поселок Гехи, rayon, ish jarayoni davom etmoqda, o'rtoqlar. Hozir regelni hozir emas, 2 kun bo'ldi, yine karkasini bir kunda o'qidik. Yine shu opalabkani qurishga bir kun vaqt yetdi yine. Shu jarayonda qo'yib chiqdik yine. Ko'rishlaringiz mumkin. Har oraliqqa 3 tane стойка berdik. O'rtada demir стойка. Oryandilar ham shuningdek yine demir стойка 2, 1, 3 borini qo'ydik yine. Hozir ustuna chiqib ko'rsataman. Так, o'rtoqlar, ko'rishlaringiz mumkin. Bu karkas uyni egasini nasi buyurtma asosida bo'ldi. Ya'ni shu rejalar naya 10 dana armatur tashladi. 10 dana armatur tashladik yine. 1, 2, 3. O 3 armatur, pastda 3 armatur bor. O'rtada so'ng yonboshda har yonda 2 2 armatur bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Pastda 3. Так. Ondan yine birden görünedi. Şimdi oldu. Yine bu aralık neler? Simle, karkas simle 15 santimden düştü. Toşni 15 santimden koyduk. Görüşleriniz mümkün. Bizani bu yoqlarda mindat kuydurmaydilar birinchidan, ikkinchidan ya ağaç qo'yadilar shiferni tagida, ya to'rva tashiydilar, yine stoykalar ham to'rva qo'yadilar. Serdar, yine bir lopatki yokmuş ya ama ben yine dayan alıp edin. Şurada. Ha, kulağımı Yine bu taraflar bo'ldi yine. Baş pastortlu gibi. Bize ham bosh passobnik yine. Ne de yok iş yakması dengeseler olsa ne de meydanda. İş yakası dengeseler. Yandan gelen ne o ne ne o? Betondan boshlayotimiz, o'rtoqlar. Sizlarga yana bir sekretni ko'rsatib o'taman. Bir bor regel seismopoyez quygan vaqti olmatullarni shunday tashlab berish kerak. Shunday yegan ina o'rtada olmatul yeganda bunday aylanib yuqori qaratib bukib qo'yibmiz yine. Teydelar ham shunday, hammasi shuningdek. Bir bor yuqorida olmaturni pastga bukib qo'yibmiz. Chunki ertangi kun zilzila endi o'ynagan vaqti qo'yib bermaslik uchun. 1.60 bir armaturni qo'shilishmasidan 1.60 o'tib turishi kerak qarama qarshi tomoni. Shunda deb o'tirib qo'ysa sifatli bo'ladi. Mustahkam bo'ladi. Srokni olamiz, perchatkalarni giyamiz. Bismillah deb ishni boshlaymiz. Kuyasam yandırıyatırka bir 20-25 bağlıydı. Çeçenistan Respublikası Urusmartan'dan ötüp Yihi degan yer var. Simsim manatib. Tak, o'rtoqlar, videolarimiz davom etadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Yine regelni, sesmani quyib tashladik. Ko'rishlaringiz mumkin. Hozir pastga tushib turib o'ynadimi, o'ynamadimi? Pastdan ham ko'rsataman yine. Hozir endi buni pulini chiqaramiz sizlar bilan. Yine bu Mushdan, Bammushadan 18 metr. Gaplashgan vaqtda uyni egasi bilan. Tak, tayyor beton kelsa 1800 dan beraman dedi. 2000 ga so'radim tayyor betoni. So'ng tayyor betonni markasi az. Avvalgi yine o sesma geldi narsani betonini xohlamadi. So'ng ishxonadan nereden 2 kalta yani 2 tonnalik o dip yine durgan katta sementdan geldi. Şundan alıp kuyduk. Kuyamız dedik. 3000'den beresen dedik metrini. Regelni eni 20 santi. Yine görüşleriniz mümkün. Eni tak mindesi 35 sesma bilan deng quyildi. Yine görüşleriniz mümkün. İyi bari yine bu stoykiye bilan pastroqda joylashgan. Lekin bana bir qatorni o'rilgan. Tak, endi 18 metrni 3ga ko'paytirsak, tak 18 36 51 ming rubl bo'ldi. 2 kunda akşam günüm bilan almaturni etdik, dokudik. 10 almatur tashladik bu yere. 10 slishkim ko'p. Eğer shunday bir devorni aytadigan bo'lsa, yeydi bu bizani o'ynaysiz. Tak, 51 ming rubl 2 kunda 3 bola. Tak. 100 ming rubl 15 milyon bo'lsa, 7,5. Ta 7,5 milyon bo'lsa, tak 7,5 3'e bo'lsak, tak 2 milyon 300 nechadan o 2 milyon 500 deyiveraylik. Yine nelari bilan 2,5 milyon shunda günümüz 1 milyondan ziyodadan tushgan bo'ladi. Çeçenistan Respublikası o'rtoqlar, yine bu ish jarayoni bo'lib turgan yer. O'zbekistonda topsa bo'ladimi qurilishda 1 milliondan ziyod. Xudo xohlasa yine bolalarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Hozir pastdan video olamiz, o'ynabmi o'ynamabmi ko'ramiz. Instrumentlarni yig'lang. Nelerni? Yine ortaklar çotki. Eğer de stoykalarni bermese 1 santi 2 santi emas, уже tashiydi naya. Hattoki уже o'rtadan banda durgan 2 stoykani bermasa ham osiladi. Chunki beton, sement ne, yine bu og'ir bo'ladi. Yine yonboshlar o'ynamasligi uchun prosta tak yine bu nani qo'yib qo'yibmiz yine. Yine yerine şurpamı ildirmedik. Özü mehkemedi, lekin nafsaki suluchi koyduk. Uyushib quygan vaqti, hozir aytaman. Uyushib quygan vaqti arg'i mush bilan ina bu bayri musha chizim tortish kerak, keyin ina bu opalabkalarni düzecek vaqti. Ne shunda sababi ikki yon qiraq ne bo'ladi-ku. Chizim tortgandan uchun opalabka quracak vaqti kalınlığında chizimni yonboshina ne qo'yib berish kerak. Shunday taxta qo'yib berish kerak. Keyin отметкani olib shu chizima urvenni qo'yib duzib yetilaveradi. Ertangi kun xudo xohlasa bilmay o'sha yerda bir lestnitsa ko'rish kerak. Xudo xohlasa keyingi videolarni ko'rsanglar o'rtoqlar, o'sha yerda zina qurish jarayonini ko'rsatib beraman. Agarda quyiladigan bo'lsa, nechik quriladi, 4 mush tumalak ko'ramiz keyingi videolarda. Bağını göremiz. Bağda malina, mandarina, yine bu başka meyveler var. Ulan az gösteremem pişken. Gilaslar soğuğan mekanek. 2 gün oldu ötmedim bana. Şu komod etkenmen ki. Üstlerinde bar eken ey. Yine bu ortaklar ne gilas. Yine bu çiye üzerimizni şorçiye bakı. Özbekistan'da neredeyse daha. Yine de kulpayla gülle. Yine bir de karalan var eken. Kazara salmak bu. Basmayalik. Şu işin təmini bilinməm mənə. Antika paxtada yeyib ölədilər Ruslar. Nələ çiçəklər. Karalı var eken miydi? Yine kızarıp başlattı karalılar. Ortaklar videolarımıza like basın, kanalımıza abone olun. Keyingi videolarda görüşünce xayır.